Ha, kelaman. Yosh bola emasman-u. Namuncha terga yurasiz? Nechida kelasan, qachon kelasan? Kelaman o'zim. Akbar, yur, bir joyga borib kelamiz. Hozir. Ha, o'rtoq, tinchlikmi? Adamni ko'rmaysanmi? Haligacha tergildi. Yosh bola emasman-u. Qayerga ketamiz o'zi? O'rtoq, qabrlarni ko'ryapsanmi? Mani ham otam yotibdilar. Odamlar hajga, umraga moshina sovg'a qilayotganini ko'rib borsim keladi. Sani otang borlar, boyliging bor. Duolarini olgin. Gaplarimni yaxshilab o'ylab ko'r. Otadan shikoyat qilib bo'ladi. Nima desa xo'p bo'ladi, otajon deyish kerak. Bolasini yaxshi inson bo'lishligi uchun butun bor yo'g'ini fido qilgan ota ona endi sergap bo'lib qoldimi?